Assalomu alaykum. Bu ibtido ko'rsatuvi maqsadimiz bitta. U ham bo'lsa ildizlarga qaytish. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi Markaziy Osiyo hududidagi qadimiy insonlar yashagan manzillar haqida bo'ladi. Ushbu mavzu yuzasidan bugun studiyamizga faqat arxeologlardan tashkil topgan ekspertlar guruhini taklif qilganmiz. Marhamat, ular bilan tanishib oling. Rustam Sulaymonov, tarix fanlari doktori, professor. Nigora Egamberdiyeva, tarix fanlari nomzodi, dotsent. Dilmurod Normurodov, tarix fanlari nomzodi. Shokir Parmanov, O'zbekiston Milliy universiteti, tarix fakulteti, arxeologiya kafedrasi o'qituvchisi. Hamda Ulug'bek Xolmo'minov, O'zbekiston Fanlar akademiyasi, tarix instituti ilmiy xodimi. Yana bir bor studiyamizga xush kelibsiz. Demak, o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, Markaziy Osiyo hududida ajdodlarimiz yashagan manzillar haqida bugungi ko'rsatuvimiz. Ochig'ini aytsam, mana shu tarixiy manzillar haqida so'z borganda, asosan shu 3-ta 4-ta asosiy joylar butun dunyoga, hammamizga tanish ma'lum bo'lgan faktlar haqida gaplashamiz har doim. Mana shu sohani asosiy insonlari arxeologlardan ayni haqiqatni eshitish ehtiyoji bor bizda. Rustam aka, tarixiy manzillar masalasida yana ham aniqroq ma'lumotlar nimalardan iborat? Biz kitoblarda o'qimagan ikki xil tarix bor hozir. Ilmiy tarix, manba, moddiy buyum, topilmaga asoslangan bilim. İkinci tarih, türlü tuman dini tarihler var. Kadımda. Manba yok davrı. Asasen dini tarihler, ular ham tarihi talimat, türlü tuman bular. Çünkü fakat ağzaki. Ağzaki. Çünkü bular manbaga emas. Rivoyatni afsonaga tayangan holda insoniyatni o'tmishga qanaqa bo'lgan, qanday paydo bo'lgan, vazifasi nimadan iborat bu dunyoda? Rustam aka, ilmiy tarix, mana shu tarixni, og'zaki tarixni inkor qiladimi yoki u bilan parallel rivojlanadi? Bu bir-birini to'lg'izadi. Chunki yaqin-yaqingacha ilmiy diniy dunyo qarash doirasida rivojlanib kelgan insoniyat. Diniy tarixda ham o'zining ancha-muncha asarlari bor. Yozma manbalar juda katta. Diniy inshootlar saqlangan juda ko'p. Bu ham manba. Shuning uchun bu yerda qarama-qarshilik bor deyish noto'g'ri. Endi falsafiy qarama-qarshilik bor albatta. Ilmiy tarix kun sayin o'zgarib, rivojlanib, to'lib boradi. Endi bu degani ilmiy tarix hamma narsaga javob beradi deya olmaymiz biz. Chunki juda ko'p insoniyatni o'tmish davrdagi hodisalarda manba qolmagan. Manba doirasida fikr yuritishimiz mumkin. Shu manbalar so'zlaganda, bizni Markaziy Osiyo hududidagi evolyutsiyamiz qachondan boshlangan o'zi? Bizni ildizlarimiz qayerda? U bizga nimalardan xabar beradi? Shunalik, endi butun dunyoda birinchi asrlardan buyon arxeologik tadqiqotlar olib borilyapti. Tarix fanining katta bir yo'nalishiga aylangan bu soha. Arxeologiya umuman moddiy madaniyat buyumlarini turli tuman jabhalari bor o'ziga yarasha. Mutaxassisliklari, metodlari har xil. Shuning natijasida birinchi inson vakillari Afrikada shakllangan degan xulosalar bor. Endi biz bevosita Markaziy Osiyoga keladigan bo'lsak, shu kunga qadar ma'lum bo'lgan topilmalarga ko'ra, kamida million yillik tariximiz bor, kamida. Va buni izlari turli tuman toshdan ishlangan juda ibtidoiy qo'pol buyumlarni biz eng qadimiy yer satqi saqlangan qismlaridan, ya'ni tog' oldidagi katta baland terrasalardan, to'rtlamchi davrga oid qadimiy terrasalar ustidan topiladi bu narsalar. Farg'ona vodiysida, Surxondaryo vohasida, Toshkent vohasida shunaqangi birikta buyumlar topilib turibdi. Tojikistonda bor bunaqa, Qozog'istonda bor bunaqa buyumlar. Ana shu hududda, demak, kamida millionlik tarixga ega bo'lgan buyumlar topilgan, muzeylarda topshirilgan, turibdi bu narsalar isbot sifatida. Lekin O'zbekistonni mashhur qilgan o'rta paleolit davriga oid birikta yodgorliklar borki, Markaziy Osiyoda yo'q bunaqa yodgorliklar. Birinchisi Teshik tosh g'ori, dashillarga kirgan. Ikkinchisi Obrahmat g'ori, Toshkent vohasida.
Çarvaq'ın arkası da, Bürçümlülerin arkası da. 60-cı yıllar tapılgan. Çarvaq su havzası kuruluş davrida Yahya Gulamış ekspedisyası tapgan. Onda ben aspirant, laborant edim. Katnaşken ben şu işlerge. Kol bulak degen bir manzil var. Dünyada en katlıken manzillerden bir zaman buladı. Ahangaran vakası cöyleşken bu. Kızıl alma saydıydı bu. Ahangaran'dan çıkıp uğruşuz da çap kolda takı çıkıp edigen yolda. Kızıl alma sayıda cöyleşken şu kızıl alma sayını baladırak terasası da kadimgi çeşme atırapı da adam oturgen eken. Hazırım uşağını üstü de çeşmenin atırapı da birinci gektar meydanı da aylansayız taş büyüm tapıladı. Onu çukurga kavla bari yaptı mütexassislar. 20 metre geçe bargen, ondan hem aşken. Su çıkıp getirdi tegiden. Kavla bulmadı. Lekin madani katlam üzlüksüz devam etti yaptı. 20 metre geçe. 20 metre geçe. Demek 1100 bin yıllap yıllap adamlar yaşayan bir yerde. Yüzde katta maydanını egelliydi gen bir menzil. Bu yanda asırlar babayında organilse gerek bu menzil. Yanda açık maydan bölgeliği için ikinciden kademi, işte, Pleistosen davridan geologik nihoyatda qadimiy chashma bo'lgan suvi ishqorlik. Ishqorlik. U yerda suyak deyarli qolmagan. Ishqor yemirib tashlaydi. Yemiradi ishqor. Bittikda suyak buyumlar, qoldiqlar topilyapti, teshga o'xshagan zarang qattiq narsalar. Lekin qolgan suyaklar saqlanmaydi. Ammo lekin minglab 10 minglab har bir qatlamdan tosh buyumlar saqlanib qolgan. Undan tashqari açık maydanlarda, kademi Sırdaryanı ozanlar boylap, Kızılkum hazırki Kızılkum maydanları da, Sultan Uvays tağlarını yanbağları da, başka tağ yanbağları da, açık maydanda yaşayan iptidai adamların izleri yan var. Yani bu narsalarını paleolit davrı lanşaf uzgarıp baradı ki daim. Yeryüzü uzgarıp baradı, tohtavsuz uzgarıp baradı. Sekin uzgarıp barsayam, kademileri kömülüp getirdi ya ki yulüp getirdi. Ana shuning uchun noyob hisoblanadi paleolit davr yodgorliklari. Boshqa hududlarda uchratmaymiz dedingiz. Biz masalan mana shu Markaziy Osiyo hududi uchun yangilik. Misol uchun Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'izistonda g'orlarida odam suyagi topilmagan hali. O'zbekistonda bor. Birinchisi demak teshik toshdan topilgan, ko'milgan holda teshik tosh bolasi 9 yashar. Ikkinchisi Obrahmatda bu Abrahamat'taki suyaklar 16. katlamda, çukurda, kamida 70 bin yıllık tarihe ega bo'lgan, maydalangan halde, madani katlamda çoçuk halde, hayvanı suyagi bilan aralashgan halde topilgan ekan. Bundan xulosa kelib chiqadi ki, demek bu adam yiyilgan ekan o'sha davr. Kannibalizm, ibtidoiy davrda bo'lgan. Ibtidoiyatga xos bo'lgan hodisa-da bu. Ve üçüncüsü, üçüncü topilma Qashqadaryoning boshida, oyoqchi soyda, Hangillak degan g'orda ichidan yana bir odam suyagi topilgan. Muzeyda turibdi bu ham. Bu nechinchi davrga tegishli, nechinchi ming yillik? Bular hammasi o'rta paleolit. Endi Hangillakda sanasi 40-50 ming yil atrofida. Teshik toshda sanasi aniq emas. Chunki 30-chi yillar, 40-chi yillar kovlangan. Alexey Pavlovich Akladnikov degan odam kavlagan, mashhur O'rta Osiyoni paleolitni birinchi marotaba ko'tarib bergan odam. U tag tugini ham tozalab olib chiqqan ekan madaniy qatlamlarni. U yerda hozirgi metodikaga ko'ra, hozirgi uslubiyatga ko'ra fizikaviy boshqa-boshqa metodlar bilan sanasini aniqlasa bo'ladi. Madaniy qatlam qolmagandan keyin uni aniqlash qiyin. Lekin Obrahmat g'ori, Angilla g'orlari hozirgi OSL deydi, radiokarbon deydi, başka-başka metodlar asosida sanasi aniqlangan. Demek Hangillak 40-50 min, Abrahamat g'ori 40 min yildan 90 min yilgacha boradi tega. Demek birinci 10 min yil deganim, odam yashagan Abrahamatda. Rustam aka, Selingur g'ori haqidagi munozarali holat haqida so'ramoqchi edim. Selingur g'ori Qirg'iz bilan O'zbek chegarasida. So'x daryosini havzasida. Bu bir qiziq havza. Etagida o'zbek ahli O'zbekistonga qaraydi, o'rta aqami tojik ahli boshi Qirg'izistonga kirib ketadi. Endi u yerda kattakon bir Selingur g'ori hosil bo'lgan soyda ichida eng qadimiy manzilgoh sifatida tan olingan. Endi uni sanasi qanaqa bo'lgan? Topilgan odam, topilgan suyak odamnikimi, odamnikimi emasmi?
sermonozarelik muammo. Lekin eng qadimligi ma'lum. Kamida 300 ming, maksimum million yilgacha boradi. Sanasi. Bu odamlarning fikri bir to'xtamga kelingan emas hali. Ishlash kerak. Endi ana suyaklarchi. Suyakni aniqlash muammolik narsa bu ham juda. Chunki genetikasi yo saqlanadi yo saqlanmaydi genoma suyakda. Chirib ketib qoladi-da. Misol uchun teshiktosh odamini, Abrahamat odamini genomi saqlanmay qolgan ekan. Aniqlab topilmadi. Xo'sh, lekin shu davrga oid Altaydan sovuq mamlakat topilgan suyaklarda gen chiqyapti. Zoti zurriyoti aniqlanyapti. Bizda bu narsani qilish qiyin bo'lyapti. Nimaga? Sabab? Shimol Altayda gen chirimagan ekan. Abadiy muzlik bor u yerda. Ha, demak, harorat ham harorat organik materialni saqlashga yordam bermaydi. Harorat qanchalik baland bo'lsa, shunchalik saqlanmaydi. De endi to'xtovsiz davom etadi hali. Selungur munozarasi. Arxeologiya to'xtab qolgan fan emas. Bizdan keyin mutaxassislar hali davom ettiradi bu narsalarni. Endi antropogenes, odam qachon qayerda paydo bo'lib, qayerga kelib qoldi bu yerga? Bizga ma'lumki, insonning ilk vatani sifatida dunyo olimlari hammasi barcha sanab turibdi, Afrikada Afrika qit'asi. Dastlabki davrlarda bu yerda turli xil nazariyalar paydo bo'ldi. Masalan, o'rta asrlar nazariyalari. Darwin nazariyasi bor o'rtada, Karl Lindyamni jonbas Lamark nazariyalari bor va keyingi yillarda so'nggi nazariyalar, yangi nazariyalar. Va yangi nazariyalar shu narsani olib kirib kelyaptiki, insoniyatning haqiqiy dastlabki vatani to'g'ri Afrika hududida tarqaldi. Paydo bo'ldi va tarqaldi. O'sha paytlarda Afrika hududida hozirgida cho'l biyoban bo'lmagan. Ya'ni savannalar, o'rmonlar, daraxtlar bemalol inson yashaydigan, yashash uchun qulay bo'lgan joylar hisoblangan. Xo'p, shunday ekan dastlabki eng qadimgi qazilma maymunlar dedi, bular drepitiklar deb tan olingan. Drepitiklar bundan 27 million yil oldin yashagan. Endi qaraymiz, drepitiklar va bular asta-sekinlik bilan bosqichma-bosqich hozirgi qiyofadagi odam shakllangangacha bo'lgan davr, ya'ni Homo sapienslar va bungacha bo'lgan davrda juda katta taraqqiyot yo'lini bosib o'tdi insoniyat. Shunday ekan, dastlabkisi bizlar drepitiklar deyiladi, keyingisi esa ramapitiklar. Ramapitiklar ham masalan Shimoliy Hindistonning Svalika degan tepaligidan topilgan. Undan keyingisi Udobna betiklar. Bular Gruziyani Udobna degan joydan topilgan. Ular taxminiy yoshi 16-13 million yil oldin bundan davrlashtiriladi. Va bundan keyingisi esa bevosita ketma-ketlikda Avstralopitiklar deyiladi. So'nggi nazarlardan shu narsa borki, Avstralopitiklar deydi, Afrika hududidan chiqmagan deyiladi. Bizda topilgan bilan hisoblaydigan bo'lsak, bizda topilgan birinchisi Ferganatrop deyiladimi? Ferganatroplar. Agar bizani tariximizni, ildizlarimizni 1 million deb oladigan bo'lsak, bizada insoniyat paydo bo'lishi, demak, 16 million, 15 million bu yerda hisoblanar ekanda. Bizlarda odam paydo bo'lishi bevosita neandertallar bilan bog'liq bo'ladi. Adashmadim, neandertallar, to'g'rimi? Bevosita neandertallarning tarqalishi. Ya'ni neandertallar deydi, Afrika hududiga kirmagan deydi. Markaziy Yevropa, Yevropadan boshlab to Osiyogacha bo'lgan hududlarga tarqalganligini ta'kidlab o'tilardi. Neandertallar. Neandertallar, ya'ni Germaniyani Neandertal vodiysidan topilgan dastlabki topilma va o'shanga nisbat qilib olinadi va Neandertallarning tarqalish hududi sifatida beriladi. Neandertallarning miya hajmi 1000 adashmasam 200 dan 1400 gacha santimetr kubgacha. Insoniyat asta-sekin bilan rivojlanyapti, mana miya hajmi o'syapti. Men boy avstralopitiklardan ta'kidlashim kerak ediki, avstralopitiklarda daraxtga yurishni mo'ljallangan, qo'l uzunroq. Qo'l nisbatan insonda qo'l 60 tanaga nisbatan 60-70 foizni tashkil qiladigan bo'lsa uzunligi qo'lda uzunligi. Avstralopitiklarda 100 gacha, 102 gacha, ya'ni bu degani qo'l nisbatan past tana qatori, ya'ni tizzadan pastga tushib turganligini ko'ramiz. Bevosita u nimaga moslashgan? Bu ham qo'l bilan yerda yurishga, ham daraxtlarga osilib turib narsa yoki narsalarni olib yeyish uchun o'zini nima deydi, darosini ehtiyojini qondirish uchun turmush tarzini o'zgartirish uchun bevosita xizmat qilganligini ko'rishimiz mumkin. Bizlarda ibtidoiy odamlarning kirib kelishini neandertal odam bilan bog'layapsiz, lekin undan oldingi g'or makonlarimiz bor. Masalan, Selingur g'ori. Odam muammo bo'lib turgani bilan baribir u yerda odam yashagan. Shuning uchun ham sinantroplar davriga to'g'ri keladi, 1 million yillik. Shuning uchun ham bizlarda ilk odamlarning kirib kelishini shu Ferganatrop deb aytayotgan odam bilan baribir bog'lashimiz kerak. Buni Ferganatrop deb atashigan o'ziga xos sabablari bor. Sababi bu arxantroplarning mahalliy turi. Demak, sinantroplarga o'xshamaydi. Lekin sinantrop odam boshqa odamlardan nimasi bilan farq qiladi? Asosan u olovdan foydalanishni bilgan. Uning yonida kul qatlami bo'lsa, demak, uni bizlar shu sinantrop turiga mansub odam deymiz. Demak, bu yerda hozir Shokirjon aytgandek, ularning ham miya hajmi oldingi odamlarga nisbatan ko'p.
Ve ilk paleolit davrida yaşaganligi sababli ham ilk paleolit davri muhiti issiqroq bo'lgani uchun ham bu davrda ular ochiq maydonda yashashgan. Tog oldi, o'rmon hududlarda yashashganligi xuddi hayvon sifat yashaganligi ham ularning makon izlarini topish nihoyatda murakkab. Endi o'rta asrlarga kelganda, hozir aytib o'tdi, Neandertal odam, Neandertal odamning yashagan davrini biz hisoblaydigan bo'lsak, 60 ming yil chiqyapti. Yer yuzida Neandertal odam 60 ming yil yashagan. Va o'z navbatda ular sovuq iqlimda, bu yerda muzlik davrida faoliyat kechirgani uchun ham ular nimalarda, g'orlarda yashashgan. Endi bu davrda haqiqatan ham oldingi odamlarga nisbatan Neandertallarda rivojlanish bo'lganki, ular o'zlarini sovuqdan himoya qila olgan. Soğuktan himoya qila olishining birinchi belgisini bizlar ular olovdan foydalanganligi desek, ikkinchidan ular g'orlarni o'zlashtirgan. Ular g'orlarda yashaganliklari sababli ham nihoyatda ko'p bizlarning O'rta Osiyoda shu O'rta paleolitga oid yodgorliklar topilgan. Bu Markaziy Osiyo bo'yicha 300 dan ortiq. Va o'z navbatda O'rta Osiyo hududida, ayniqsa Zarafshon vohasida bu ibtidoiy odamning, Neandertal odamning makonlari nihoyatda ko'p topilgan. Yana bitta tomoni bor, arxeologiyada qiziqarli tomonlari, Neandertal odam g'orlarning hammasini ham yashamagan. U yashagan birinchi navbatda quyoshga qarab turgan, og'zi g'orning va osti tuproqli bo'lsa va suvga yaqin bo'lsa. Demak, odam yashashga qulay joyda topib o'ziga makon qurgan. Domla boy aytib o'tdi, ko'l buloqdi, haqiqatan ham yashashga qulay bo'lganligi sababli ilk paleolitdan to so'nggi paleolit davrigacha u yerda odam yashagan. Shuning uchun ham ko'l buloqdi, masalan, 1 million yillikdan oladigan bo'lsak, to 12 ming yillikgacha, tasavvur qiladigan bo'lsak, 800 ming yildan oshiq ko'l buloqda inson, ibtidoiy odam yashagan. Shu jihatdan ham masalan, tarixda ko'p narsa munozarali, sababi har xil qarash bor, har xil tadqiqot asoslari bor. Shu jihatdan ham biror to'xtamga kelish ba'zida murakkablik tug'diradi. Masalan, bitta domlaga bir savolim bor edi. Teshik toshni biz bilamiz, nihoyatda mashhur 9 yashar odam topilgan deydi, lekin 70-80 yillarda uni antropolog Alekseyev tadqiq qildida, uni ayol degan fikrni tashlayapti-da, lekin u ilmiy olamda qabul qilmadi. Shuning uchun sizning javobingiz nihoyatda qiziqarli bo'lardi. Nigora, rahmat. Qo'shimcha bir ikkita narsani aytish kerak edi bu yerda. Shokirjon gapirib ulgurmadi. Qachon va nima tufaylik Afrikadan insoniyat Yevraziyaga tarqab ketdi? Nima tufayli haqiqatan? Afrikada demak, bular aholi nufuzi ko'payib boradi qisqa muddatda. İlk gomiyitler deyiladi, Homo habilis'dan boshlab turib, Pitikantro va hokazolar Afrikada shakllanib bo'lgan. Va Afrikani o'sha muzlash davrlarida ayniqsa, bu yerda muzlik, misol uchun O'rta Osiyoni, O'zbekistonni, Toshkent, Sirdaryo havzasini holati muzlash davrida tundra landshafti hukmron bo'lgan. Bu qishki temperatura o'rta hisobda -20-19 yozgi temperatura o'rta hisobda 4-5 gradus plus bo'lgan. Mamut yashagan. Mamut nihoyatda sovuq iqlimga moslashgan pil. Mamutning suyagi Chirchiq daryosining sohillaridan topilgan, kafedramizda turibdi. Demak, nihoyatda sovuq iqlimda yashagan Homo sapiens ham Neandertal ham yashagan sovuq iqlimda moslashgan bular. Lekin Afrikaga keladigan bo'lsak, hozirgi Sahara bor, bilasiz. Odam yashab bo'lmaydi. Yashnagan dashtu biyobonlar, yarim o'rmonlar bo'lgan o'sha mintaqalarda, muzlash davrlarida. Aholi yashash uchun eng qulay sharoit o'sha yerda bo'lgan. Aholi nufuzi million yil ichida ko'payib ketadi. Turli tuman populyatsiya, irqlar ko'payib ketadi, irqlar. Bular o'zaro chatishish, metisatsiya bo'lish natijasida biologik taraqqiyot rivojlanib boradi, tezlashadi. Chunki qon almashdimi? Turli tuman genlar qo'shildimi? Genetik jihatdan miya ham, badan ham boyiydi. Kuchayadi. Ana shu natijasida evolyutsiya tezlashadi, metisatsiya davrida. Evolyutsiya tezlashadi. Bir irq, bir millat o'tirdimi, aralashmasdan to'xtaydi taraqqiyot. Biologik jihatdan ham. Ana shunaqa jarayonlar natijasida odamzod asta-sekin mana bu Sinay yarim orolidan tarqiyib Yevraziyaga. Undan tashqari muzlik davrlarida okeanning sathi 100-150 metr pastga tushib qoladi. Chunki ikkita qutbda suv, mineral, yax, qor sifatida qotib qoladi. Okeanlar pastga tushib ketdi. Shu davrlarda
Gibraltar, quruq ko'prikka aylanadi. Italiya o'rta yer negizidan mana u Afrikaga tutashadi. Sitsiliya oroli ustidan va mana u orollar keyin ha Bosfor Dardanella yo'qoladi, Turkiya Yevropaga qo'shiladi bu davrda, odam bemalol yurgan bu davrda. Hattoki Alyaska bilan Kamchatka qo'shilib, odamzod Amerikaga o'tgan bu davrda. Ana shu sharoitda O'rta Osiyoga odam yetib keladi. Birinchi yo'li Afrikadan chiqqandan keyin mana bu Indiyskiy okean sohillari ochiq emasmi? Keyin iqlimi Afrikaga yaqin. Birinchi vakillar o'sha yerdan ketib qoladi. Mana bu kishi aytgan Yava, Pitikantroplar o'sha yerdan topilgan, Xitoygacha yetib boradi bular. Shimoliy mintaqalarga asta-sekin keyin kontinent bo'ylab boradi odamzod. Misol uchun bir 20 yil oldin topilgan, 30 yil oldin topilgan Dmanisi manzilgohi 1 million 800 yil egaga ekan. Nihoyatda qadimgi, Afrikadan xiyol kechroq. Homo sapiens bu yerda ham Homo georgenicus degan nom oldi, fanga tarqab ketdi. O'sha odamlar O'rta Osiyoga yetib borgan. Lekin izini biz hali bilmaymiz. Suyagi saqlanmagan, balki topilib ham qolar. Bu birinchi jihati. Ikkinchidan, olov masalasi. Yevraziya 4 faslga ega. Yoz, qish, bahor, kuz. Bu yerda oziqa sharoiti har xil. Iqlim sharoiti har xil. Bu yerda insoniyat tadbir qilib o'zini saqlashga, olov yoqishga, turli qishda bir yumush, yozda boshqa yumush qilishga o'rganishga majbur bo'lgan. Albatta bu jarayonda ko'pchilik qirilib ketgan. Yo'lini topib, tadbir qilib, moslashganda avlod qoldirib, madaniyatni rivojlantirib boraveradi. Ana shu vaziyatda O'rta Osiyo o'zlashtirilib, o'zini ibtidoiy tarixiga ega bo'lib keladi. Homo sapienslar ko'payadi. Misol uchun Xobir Abrahmat bilan teshikdoshdan topilgan odamimiz suyagi analiz qilinyapti shunga qadar. Bunda ham Neandertal tipiga xos, ham Homo sapiensga tipiga xos xususiyatlar ko'p bo'lib chiqyapti. Demak, bundan xulosa qilindi. O'rta Osiyo ham Neandertal odamini asta-sekin Homo sapiensga aylangan hududiga kiradi degan bitta xulosa. Ikkinchi xulosa yo'q. Homo sapiens Afrikadan tarqab kelgan bo'lsa, bu yerdagi Neandertal tipidagi odamlar yashab turgan, chatishgan, bular demak metis, duragay odamlar degan xulosalarga kelingan. Mavzu o'zi ibtidoiy makonlar haqida. Makonlarimiz haqida. Tarixda ibtidoiy jamiyat tarixi degan tushuncha bor. Ibtidoiy jamiyat tuzumi davri bu tarixiy davlatlash, arxeologiya emas, bu davlatchilik paydo bo'lgungacha davrni o'z ichiga qamraladi. Ya'ni oilani o'sha to'da deymizmi, ona tomonidan boshqarilgan payt. Matriarxat davri. Undan keyingi davr davlatchilik boshlanadi, albatta erkak hukmdor bo'lgan. Mana shu ona hukmdor bo'lgan paytda manzilgohlar haqida gapiradigan bo'lsak, antropogenes to'g'ri, odamlar keldi, joylashdi, uy joylarini, dastlab uy joylarini qurishni bilmagan ular. Haqiqatan. Ashel davri deymiz, madaniyatda bu. Shu Yevropadagi madaniyat misolida bizda ham o'sha Abrahmat mana gapirilyapti, Kolblog gapirilyapti. Ashel davriga o'xshagan tosh qurollar topilgan. Bular manzil qanday bo'lgan? Shu endi arxeologik davlatlashtirish qaytaman, bitta jamiyat tuzumini o'sha davlatchilikgacha bo'lgan davr, tarixiy davlatlashtirish bo'lsa, arxeologiyada biz buni bilamiz, tosh davri deymiz. Tosh qurolini foydalangan uchun dastlabki paytda, birinchi paytda tosh qurolini oddiy cho'pirni ishlatadigan paytdagi odamlar uy qurishni bilmaganligi sababli ikkita turdagi manzilgohlarda, ochiq manzilgohlarda yoki tabiiy sharoitda suvlarni yuvishi natijasida g'or bo'lib qolgan g'orlarda yashagan. Sovuqda o'sha joydan o'zini himoya qilgan, issiq paytlarda chiqib boshqa joylarni o'zlashtirgan. Bundan tashqari hozir tadqiqotchilar uchinchi bir manzilgoh sifatida, endi manzilgohim deb bo'lmaydi buni, ustaxonalar, tosh davri ustaxonalarini ham fanga olib kiryapti. Bu joyda muqim yashamasa ham toshlarni, hamma tosh ham tosh quroli bo'lavermaydi. Maxsus toshlar, shu kesuvchi, tiluvchi toshlar ishlab chiqaradigan ustaxonalarda borib tosh yasagan, shu joylar ham kiritilyapti. Xomashyo bor joyda. Endi ikkita joy deyapmiz mana. Birinchisi makonlar va manzilgohlar. Makonlar endi tabiiy g'or, teshik tosh g'or deymiz, selon g'or da g'or deymiz. Manzilgohlar bular Kulbuloq kiradi, Samarqand, hozirgi Samarqand shahri atrofidagi manzilgohlar, Toshkentdagi mana qo'shilish anhorini bo'ylar, bular manzilgohlar ochiq turda bo'lgan.
Endi ochiq turda bo'lganligi bizning nazarimiz shu arxeologlar nazar bo'yicha ham o'zlariga yengil karkazli ustunni yopib, sovuq paytda himoyalangan. Yog'ochlardan chayla sifatida shu sovuq paytda kirib, himoyalanib, issiq paytlarda yana chiqib yashayvergan. G'orlarda esa tabiiy g'orlarda shu sovuq paytlarda kirib, u olov ham o'sha joyda yoqqani, olov eshiklarining yoniga yoqib, bu bir tarafdan singan bo'lsa, ikkinchi tarafdan keladigan yirtqich hayvonlar ko'p bo'lgan, yirtqich hayvonlardan ham himoyalagan. Keyingisi bu ovqatni ham pishirishda foydalangan. Shu manzilgohlar keyinchalik tosh davridan keyin neolit davriga o'tib, endi odamlar chayli emas, uy joylar qurishni boshladi. Guvala, g'ish, hozirgi mana Turkiya hududidan neolit davriga oid chatal buyukdan shunday joylar aniqlanyapti. Demak, odamni ongi oshib, birinchi tabiiy sharoitdagi g'orlarda, keyin makonlarda yashagan bo'lsa, endi neolit davri, ya'ni yangi tosh davriga kelib, o'zi uchun qulayroq shunaqa. O'zi uchun shu chorvachilik, dehqonchilikni o'zlashtirib, ma'lum joylarda o'troqlashib, endi uy joylar qurib boshladi. Mana manzilgohlar shunday bo'lgan. Mezolit, neolit davri bo'lib o'tgan. Homo sapiens tarqab ketgan shu davrlarda. Yirik-yirik jamoalar, qabilalar shakllanadigan davr bu. Neolit davri. Uchta yirik madaniyat bor Markaziy Osiyoda. Kaltaminor madaniyati dashti biyobonlarda, u davrda sahro yo'q. O'zlashtirdi. Ko'kalamzor, maysa, buta qoplagan dashtlar u davr. Kaltaminor? Kaltaminor madaniyati deyiladi. Xorazmdan topilgan bu narsa. Kaltaminor suvi, obasi, kanali var. Shuni yoqasidan topilgan manzillar. Tushunarli. Shu bilan madaniyati nomi Kaltaminor bo'lib ketdi. Bu manzillar hozir bu davr madaniyati Qizilqumda hamma joyda bor. Samarqand hududlariga ham, Buxoroda ham bor bu. Qozog'istonda bor, Janubiy Qozog'istonda, Turkmanistonga o'tgan bir qismi juda katta keng maydonni egallagan madaniyat bo'lgan. Sazagan madaniyati tog'liqlar regionlarda, bu Samarqand vohasida. O'sha Hisor madaniyati deyiladi tog'liq hududlarda. Bular demak, ovchilik, termachilik, keyin haliga men aytgan yovvoyi o'simlikdan o'rgan. Lekin bularda so'nggi davrda sigir, qo'y, eski paydo bo'lyapti. Hayvonlarni madaniylashtirish, ha? Ha, so'nggi davrlarda dehqonchilik paydo bo'lyapti bulardan. Shundan keyin bronzaga o'tiladi. Bronzani endi eng mashhur madaniyati O'zbekistonda Sopolimnam Jarqo'ton. Bu madaniyatda ildizi yo'q bizda. Yaxshi shartdan kelgan madaniyat. Sopolli tepaniki? Ha, Turkmanistonda juda ko'p, Shimoliy Afg'onistonda juda ko'p. Farg'onadan o'tib bu madaniyat haligi Xitoy taraf qarab ketgan hatto. Izlari topilyapti bu narsalarda. Endi bizdagi bizning hududga kirib qolgan Jarqo'ton shahar hisoblanadi. Bu 3-chi millik, 2-chi millik davriga oid. Va mana shu Jarqo'ton ilk shahar hisoblanadi. Chunki bizning hududlardan topilgan. Bizning hududda kattakan ehrom bor. U yerda ruhoniylar, demak, ehromda o'tirgan holda kattakan jamoani boshqargan. İlk davlatçilik, ilk shaharsozlik madaniyati bizda Jarqo'ton hisoblanadi. Endi bundan ham yirik shaharlar qoldiqlari bor. Qoraqumda o'rtasida qolib ketgan. Murg'ob daryosi bir zamonlar Amudaryogacha tushgan. O'shani etagida hozirgi Bayramalidan 50-70 km shimolda bizga yaqin hududlarda Go'nurtepa, Qo'ng'irtepa o'zbekchasiga kattakon shahar, saroylar, devoriy naqshlar, skulpturalar topilgan u yerda. Ayni Sopolimnam, nima bilan haligi Jarqo'tondan bir davr hisoblanadi. Demak, mana shu davrdan bizning hududda 3-chi millikda odog'ida sivilizatsiya va shahar bor desak bo'ladi. Endi O'rta Osiyoda shahar janubida, O'zbekistonning janubida 3-chi mingyilliklarda paydo bo'lgan bo'lsa, shimoliy sharqiy hududlarda Toshkent atroflarida shaharsozlik madaniyati ancha kechroq. Bu miladdan avvalgi 3-chi asrga borib taqaladi. U shahar paydo bo'lgan paytda janubiy O'zbekiston, ya'ni Surxondaryo hududi, Baxtira deymiz. O'tiroq burgulik madaniyati. Toshkentda o'tiroq burgulik madaniyati paydo bo'ldi. Bular qanaqa? O'sha yarim yurtola uy qazadi. Uyining ichida o'rasi bor. O'raga chiqindi bu narsa tashladi. Bir nechta o'choqlar bor. Bir xonali, ikki xonali uylar bular. Aylana avval shaklida. Devordan qurilgan imorat. Guvaladan, devordan qurilgan. Ustiga yog'ochdan karkas qilib shohshabbani xamishlarni qo'yib, suvab, shuni ichida yashagan. Mana shu bitta O'rta Osiyoning o'zida, aynan O'zbekistonning o'zida ikki xil
bir tomonda yuksak shahar sozilgan. Bitta joyda qishloq madaniyati hali taraqqiy etayotgan. Metallurgiya. Endi u odamlarni o'zlashtirishi, shu kelib uy joylarni qurishi, albatta Toshkent vohasidagi Chotqol qurama tog'laridagi metall xom ashyoni boyligi sabab bo'lgan. Inson evolyutsiyasini rivojlanish bosqichlarida Farg'ona tomonlarda topildi-da hozir sizlar aytayotgan ilk namunalar. Ilk manzillar xo'p Toshkentda topildi, lekin janubiy tomonlardan u shaharsozlik madaniylashib keldi. Janubiy tomonlarda o'troqlashish ertachiroq. Xo'p, endi e'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatan ham bizlarda sivilizatsiya 3-chi mingyillikning oxiri, 2-chi mingyilliklarda janubiy O'zbekiston hududida keladi. Endi bu janubiy Turkmaniston hududidagi Murg'ob daryosini qurishi natijasida aholi ko'chib kelgan, yaxshi joyga degan fikrlar bor tadqiqotchilar o'rtasida. Endi ikkinchi mingyilliklarda Jarqo'ton ilk shahar bo'ladigan bo'lsa, u yerda hukmronlik belgilari, ark ham, ibodatxona ham, muhrlar ham topilgan. Shu asosda bizlarda davlatchilikning qadimiy ildizlarini shu Jarqo'ton bilan bog'lashadi. Demak, bizlarda hozir davlatchiligimizning tarixi 4000 yilga borib taqaladi. Endi pastroqqa tushib keladigan bo'lsak, shu miloddan avvalgi 1-chi mingyilliklarning o'rtalarida Avesta ma'lumoti bo'yicha bizlarda davlatlar shakllangan: Baktriya, Sug'diyona, Xora, qadimgi Xorazm. Va o'z navbatda mana shu davlatlarda davlatchiligini, shaharlarning shakllanishini olib qaraydigan bo'lsak, Baktriya hududida 2-chi mingyillik deb oladigan bo'lsak, Jarqo'ton misolida nimaga kelib, ilk temir davrida Sug'diyonada bo'ladi. Bu yer qo'rg'on, domla ko'p tadqiqot ish olib borgan, u yerda ham ilk shahar madaniyati 9-8 asrlar, keyin pastroqqa kelib Samarqand hududida Ko'ktepa yodgorligi topilgan. Ularda ham miloddan avval 8 asr, lekin Amudaryoning quyi oqimiga qadimgi Xorazm hududiga boradigan bo'lsak, bu yerda ham hozir sanalari sal munozarroq bo'lsa, miloddan avvalgi 7 asrning oxiri, miloddan avvalgi 6 asr degan fikr kerilyapti. Va o'z navbatda haqiqatan ham keyingi davrlarda qadimgi Xorazm hududida nihoyatda katta arxeologik tadqiqot ishlari olib boryapti. Bulardan biri shu ilk shaharchilik alomatlari bo'lgan miloddan avvalgi 7 asrning oxirlariga oid Xumustepa yodgorligi hisoblanadi. 8 deyaptimi? Shu hisoblanadi. Endi sal pastroqqa tushadigan bo'lsak, mana bu Oroldov bo'yida u yerda Ko'zaliqir shahri bor. Ko'zaliqir ham shu miloddan avvalgi 6 asr bilan belgilanyapti va o'z navbatda e'tibor beradigan bo'lsak, bizlarda sivilizatsiya bosqichma-bosqich kelyapti. Bu shu hududda odamlarning tarqalish jarayoni, ya'ni o'zaro madaniyatlarning kirib kelishi bilan bog'lanyapti. O'zbekistonning janubi va o'sha Xorazmdagi shahar birinchiroq shimoliy sharqiy hududlarda keyinroq degan sababi asosiy xalqlarning kelib joylashishi, o'zaro aloqa, madaniyat. Yana bitta narsa bor-da. Shu ilk temir davri deymiz. Miloddan avvalgi 1-chi mingyilliklar shu paytda sharqdan, Kichik Osiyodan shaharsozlik madaniyati kirib keldi. Bu gap so'zsiz, o'sha Xorazmda ham mana topilyapti. Toshkent atroflarida, Ustroshona hududlarida saklar yashagan shu paytda. Bularga sakka nima kerak? Chorvador bular. Mol, ot, qo'y boqadi. Bularga dala kerak. Bir joydan ikkinchi joyga ko'chib yurish kerak. Shuning uchun ham bular shahar qurmadi. Aleksandr Makedonskiyni shu yurishlari paytida saklar elchilari borib, o'sha marosimlarda elchi jo'natgan. Endi tarixda bu o'sha ko'chmanchilar, ko'chmanchi bo'lganligi uchun ham ularda shu shahar ularga kerak emas bo'lgan shu paytlarda. Shahar lekin davlatchilik bor. Davlat bo'lganini elchi jo'natganini bilsak bo'ladi. Yengil-yelpi uylar, konfederatsiya. Yengil-yelpi uylar qurib, shu keng daladan chorvachilik bilan shug'ullanib, o'langa boy o'troqlashib, dehqonchilik qilishga ehtiyoji ham yo'q. Yetkazgan o'zini go'shti, suti, terisi o'ziga yetadi. Bitta narsa e'tibor bering. Odamlar ko'paygandan keyin u yoqdan madaniyatlar kirib keldi, masalan, dorani bostirib kelishida ham bir qismi odam bu yoqqa Toshkentga keldi. Yoki Aleksandr Makedonskiy kelgan paytda o'zi shaharni qurishni biladigan odamlarning kelishi, qurish an'anasini biladigan odamlarning kelishi bu yerda shaharni paydo qildi. Yoki bo'lmasa, Sirdaryoni quyi oqimidagi Quvon daryolarining suvini o'zanini o'zgarib, suvini qurib qolishi ham yana bir oqim keldi yo'ldan. Ya o'zlariga qulay joylarni izlab kelib, shu Qozog'iston Sirdaryo bo'ylab tepaga qarab Qozog'iston Toshkentga keldida o'zini
shahrini qurish, shahar savzi qurilish an'anasini olib keldi. Buni Toshkentdagi Shoshtepa misolida ko'ramiz. Xo'p, rahmat. Bitta narsada qovunchi madaniyati bilan e'tibor bering, bitta narsaga. Ko'chmanchilarning ikki turi bo'ladi. Ko'chmanchi, ko'chib yuruvchi va o'tiroq chorvador. Ko'chmanchi chorvador, o'tiroq chorvador bo'ladi. O'tiroq chorvadorlar vaqt o'tgan sarin ularning chorvasini himoya qilish uchun unga qandaydir bir bino zarur bo'ladi. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, mana yer qo'rg'on ham, go'zallik qir, keyin bu yerda ko'k tepa ham qurilgan 30-40 gektar hududda. Lekin uning ma'lum bir qismi tarafida o'sha ark, saroy, aholi turar joylari, lekin asosiy qismida hech nima qurilmagan. Buni qanday izohlash mumkin? Bular o'sha o'tiroq chorvadorlarning o'tiroqlashi natijasida ular chorvasini himoya qilish maqsadida qurilgan qala qo'rg'onlar hisoblanadi. Shuning uchun ham bu yerda hozir bizlar chorvadorlarga ham faqat ko'chmanchilik bilan shug'ullandi deya olmaymiz. Sababi ular asta-sekinlik bilan o'tirishga, masalan, har doim ham ular ko'chib yurishga imkoniyat topolmagan. Bular ko'payishi oqibatda ular o'tiroqlash jarayoni dehqonchilikni o'zlashtira boshlagan. Shuning oqibatida bu hozir shu shaharlar paydo bo'lgan. Bu gapingizga qarshimasmi? Bor, bor, bu hodisa bor. Bu hodisa bor. Bu o'tiroq dehqonchilik sivilizatsiyasi hududlarida kontakt bor joyda ko'chmanchi albatta o'tiralishi boshlaydi. Bor bu hodisa, to'g'ri. Har doim bitta narsaga e'tibor qilib turing, mezol davridan boshlar. Janubiy hududlar shimoliy hududlarga nisbatan oldinroq o'tgan davrga. To'g'ri. Mezol ham xuddi shunaqa misol uchun, neolit ham shunaqa, eneolit ham bronza. Sabab janubiy hududlar nisbatan issiqroq. Aha. Issiqroq va ilgariroq o'tyapti. Ularda dehqonchilik qilish qulay bor, imkoniyat bor. Qadimgi aholiga qaraydigan bo'lsak, har doim daryo havzasi yaqin, suvga yaqin bo'lgan joyda aholi yashagan. To'g'rimi? Har doim daryo tepaliklarga suvga yaqin bo'lgan joyda. Nima uchun? Suvdan asosiy eng kerakli iste'mol suv kerak, yoki bo'lmasa ovchilik bilan shug'ullanish mumkin, baliqchilik boshqa narsa qilish mumkin. Yoki bo'lmasa o'sha suv orqaligina dehqonchilik qilish imkoniyati boshqa hududga nisbatan yuqoriroq bo'lgan. Shunga men yana bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Hamkasblarimga aynan sivilizatsiyalar suvni bo'yida shakllanganligi ham o'ziga xosligi bilan, masalan, Nil, qadimgi Misr, albatta suvni bo'yida. Yo bo'lmasa Tigr va Yifrat, Mesopotamiya sivilizatsiyasi, Xitoy sivilizatsiyasi, Hindiston, masalan, Grand Brahmaputra daryolar. Janubiy viloyatlarimiz, biz janubiy hududlarimiz, O'zbekiston janubiy hududlarida ham xuddi mana shu sug'orma dehqonchilik. Aholi yashash uchun o'simlik ekib, o'shani hosilni yig'ishtirish uchun mana shunaqa joyni qulayligi bilan xarakterlanadi. Amudaryoni yaqinligi men deb o'ylayman. Amudaryo. Davrda joylar o'zlashtirilyapti. Uchta mana madaniyatlarning xossor, Kaltamunor, joytin madaniyati bor. Neolit davrida o'zlashtirilgan bo'lsa, keyin odamlar ko'paydi. Qulay joylarni tortib olishga ham kuch bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zini himoya qilish uchun, odamlarni himoya qilish uchun mudofaali bo'yagidagi shaharni atrofini ark, shahriston qismlari bilan o'rab olib, shuni ichiga kirib o'sha askar qilgan, boshqa qilgan, ibodatxonasini qurgan, bozorini qilgan, devor qurgan. Shimoliy o'lkalarda joy ko'p, talash yo'q hali. Shuning uchun u bir-birini bosib olib, yerini olib qo'yishga xavf yo'q. Ya'ni jonini saqlash uchun katta mahobatli devor qurib, o'zini qurishga hali ehtiyoj yo'q. Bitta joyda olib qo'ysa, ikkinchi joyga borib qo'naveradi. Yer, o't, alaf juda ko'p bo'lgan, masalan, Toshkent hududlarida. O't to'pig'dan balandgacha o'sganda. Mana manbalarni ko'ryapmiz. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, odam baribir tabiatning bir qismi. O'sha tabiatga mos holda xo'jalik yuritadi, shu tabiatga mos holda faoliyat yuritadi. Janubiy qismlarda haqiqatan ham issiq, dehqonchilik qilishga qulay, shu sababdan ham neolit davrida jaytun madaniyatini aytamiz, ularda dastlabki ilk dehqonchilik shakllanadi, u asta-sekinlik bilan boshqa joyga tarqaladi. Endi shimoliy qismlarda qarasak, u yerda dehqonchilik qilish imkoniyati nihoyatda kam, sababi cho'l hudud, u yerda faqatgina chorvachilikka ixtisoslashdan boshqa iloj yo'q. Shuning uchun ham aholi, ko'chmanchilar, saklar ham asosan shu Qozog'iston, Amudaryoning quyi oqimi, Markaziy Osiyoning shimoliy qismida shu neolit davridan boshlab ikkita xo'jalik, janubda dehqonchilik, shimolda chorvachilik xo'jaligi asta-sekin shakllangan. Va o'z navbatda bu yerda ularning rivojlanishi natijasida shu o'tiroq chorvachilik kelib chiqqan va bular o'rtasida doimo yaxshi qo'shnichilik munosabatlari bo'lib turgan.
Sababi bu narsa arxeolog ma'lumotlarga e'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatan ham ko'chmanchilar, ko'chmanchi chorvadorlar doimo ko'chib yurgan. Bu tarixda bir necha bor kuzatiladi va o'z navbatda ular o'tiroq aholining madaniyatini deyarli yo'qotib, o'zlarining shu ibtidoiy madaniyat deb ayta qolaylik, ularning oddiy madaniyatini kiritadi aholiga. Masalan, birinchi biz sivilizatsiyani aytadigan bo'lsak, o'ks sivilizatsiyasi deb hammamiz bilamiz, va o'z navbatda bu o'ks sivilizatsiyasi miloddan avval 2-3 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. Bunga Sopolli tepa, Jarqo'ton ham Janubiy Turkmaniston hududidagi madaniyatlar kiradi. Bu madaniyat nimasi bilan farq qiladi? Birinchi navbatda ular sopol idishlarni, endi eng arxeologiyada saqlanib qolgan tahlil qiladiganimiz sopol idishlar hisoblanadi. Ular charxda yashagan. Charxda nihoyatda yupqa qilib yasagan va o'z navbatda ular hattoki vazalarni yasagan ularning dastalari bilan birga. Va bu o'sha madaniyat nimagadir miloddan avvalgi 1000 yillikka kelib to'xtaydi-da, o'rniga oddiy qo'lda qo'pol tarzda yasalgan sopol madaniyatlar egallaydi. Bu 3 asrga yaqin mana shu oddiy ko'chmanchi aholining madaniyatlari O'rta Osiyo hududida seziladi. Va o'z navbatda tadqiqotchilar buni tahlil qilish asosida bu chus madaniyatining O'rta Osiyoga kirib kelishi va ularning shu oldingi o'ks sivilizatsiyasi madaniyatini tanazzulga yuz tutishi bilan bog'lashadi. Lekin tarixni qarangki, yana miloddan avvalgi shu 7-8-9 asrlarda, mana shu davr 8 asrlarda yana qaytadan shu o'ks sivilizatsiyasining rivojlanishini ko'ramiz. Buni biz qayta jonlanyapti. Odamlar charxda sopol idish ishlayapti va o'z navbatda ular kelib o'rnashgan joyda yana qaytadan qala shahar qurilyapti. Va buni oldingi davrda, ya'ni uni bizlar namozgoh 6 yodgorligi bilan aytaymiz va shu namozgoh 6 yodgorligining xalq orasida yana qaytadan jonlanishi misolida, lekin qanday qilib 300 yildan keyin jonlandi, bu tarixda muammo masala bo'lib turibdi. Men shuni so'ramoqchi edim. Mana hozir bu yerda tilga olinayotgan manbalar, keltirayotgan dalillar, faktlar bular bor narsalar. Mana Rustam aka Sulaymonov, Ahmadali Asqarovga o'xshagan olimlar tomonidan topilgan, fanga kiritilgan, tan olingan manbalar. Lekin bizni bugungi kun yangiliklari qiziqtiradi. Biz shu qadimgi manzilgohlar deganda bizning ajdodlarimiz yashagan shu 3-4 ta nom atrofida faqat aylanyapmiz. Lekin bugun yosh tarixchilar, yosh arxeologlar bu masalada ilmiy tadqiqotlar olib boryapti. Bu mavzuda, bu masalada yangi manbalar bormi? Yoki bu juda ham qiyin ishmi? Yo'q, qiyin emas. Mana bu yerda mutaxassislar o'tiribdi, hozir gapirib berishadi. O'shada ham yangi material bor. O'zbekistonning qadimiy tarixi haqida faqat O'zbekiston hududlaridan chiqmasdan fikr yuritish mumkin emas. Migratsiyalar, ko'chishlar, ipak yo'li azaldan ishlab kelgan bu narsalar. Nima uchun yaqin shartdan kirib keldi bizga ko'p narsa? Umuman Yevraziya qit'asini oladigan bo'lsak, janubda qadimiy sivilizatsiyalar doirasi, shimolda dashti biyobon, Xitoy hududlaridan boshlab turib Yevropaning markazigacha borgan, Dunay daryosigacha borgan dashti biyobonlardan iborat. Birinchi sivilizatsiyalar janubda paydo bo'lgan. Endi fakt shuki, eng birinchisi yaqin sharqda paydo bo'lgan. Sababi nima? Sababi ekologiya. Insoniyat tarqa bo'ldi hamma joyga. Muzlik davri o'tib ketib qoldi. Siz bilan biz muzlik oralig'i davrida yashab turibmiz. Muzlik davrlari taxminan 100 ming yil kechgan. Muzlik oralig'i kaltaroq, 70-50 ming yil kechadi. Siz bilan biz muzlik oralig'i davrini isib borishini boshlanishida turibmiz. Iqlim isib boraveradi hali yana. Mana shu jarayonda mezolit, neolit davrlarida bu yerda hali dashti biyobonlar maysa, ov o'ljasi bisyor, o'simlik bisyor, odamlar muhtoj emas, bir narsani haligi yumush qilib o'ljani teri yotibdi, ming-ming parranda, darranda, daryo to'la baliqlar. Shuning uchun kaltaminor madaniyati o'ziga mana shunday to'q bo'lgan vakillari. Lekin yaqin sharqda quroqlashish boshlanadi bu davrda yo'q. Arizizatsiya, sahrolashuv. Inson yashab qolish uchun harakat boshlaydi. Sahrolashuv, iqlim o'zgarib kelyapti u yoqdan boshlab, janubdan. Iqlim sahrolashuv boradi. U yerdagi ovchi termachilar qahatchilikka yo'liqadi.
Ana shuning natijasida haligi g'allani yig'ib zapas qilishga majbur bo'lgan, turli tuman o'lgani, misol uchun ona takani echkini yoki qo'ydi ovlab oldik, balası qoldi. Yesa bitta odam qonni to'yadi. Ipga bog'lab qo'ysa biladi, o't alaf turibdi atrofda. Bog'lab qo'ygan katta bo'lgandan keyin qahatchilik fasli, qishda, bahorda yesak o'lmaymiz. Ana shuning natijasida yaqin sharqda birinchi dehqonchilik va birinchi chorvachilik alomatlarini ko'ramiz biz. Yana bir xususiyati bor buni. Yaqin sharqda 3ta qit'a, Afrika, Osiyo, Yevropa tutashgan joy. U yerda migratsiyalar ko'p. Turli tuman populyatsiyalar, turli tuman urug'lar bir-birini bilan to'qnashib kurash ketyapti bu yerda. Yashab qolish. Ana shu narsalar undaydi kashfiyotga. Yangi tadbir, yangi chora tadbirda keyin tillar har xil. Genetikiy haligi meroslar har xil. Mutatsiya bo'lyapti bu yerda. Mana shu natijasida yaqin sharqda eng birinchi navbatda o'sha yerda paydo bo'ladi. Xonaki qo'y. Yashash uchun kurash natijasida. Xonaki qo'y, xonaki echki, sigirlar, masalan, uchun biz boqib yurgan mollarda genetikasi bizdagi mol, bizdagi alqar, bizdagi takaga to'g'ri kelmaydi. Yaqin sharqda yurgan muflon degan yaqin sharqdagi echkilarni genetikasini biz boqib yuribmiz. Ya'ni u yerda xonakilashgan hayvon bu yerga kelgan. Shu jumladan birinchi bug'doy, arpa navlari ham o'sha yerdan kelgan bizga. Ana shuning uchun yaqin sharq bilan aloqa va uzoq sharq bilan aloqa biz uchun muhim bo'lgan. Ana shu oqibatida o'rta asrlarda, antik davrlarda ipak yo'lini markaziy chorrahalari bizda bo'lgan. Samarqand Buxoroni ko'tarilishi, Xorazm ko'tarilishi bejiz emas. Demak, akademik Ahmadali Asqarovni mana bu fikrlarda balki jon bordir. Ahmadali Asqarov shunaqa bitta fikrni o'rtaga tashlaydilarki, o'zlarini o'sha qazilma ishlarini olib borib, undan chiqargan xulosalar asosida biz 5-chi sivilizatsiya o'chog'i bo'lganmiz. Bronza davrida. Markaziy. Bronza davrida. Osiyoda shunaqa bo'lganmi? Aniq. Bronza davrida aniq. Endi mana bu yoshlar qo'lga kiritayotgan ajoyib yangiliklar var. Biz shuni eshitmoqchi bo'lib bugun chaqirgandik. Ayni kunlarda mana akademik Ahmadali Asqarov qaziyotgan o'sha Uchtepa yaqinidagi tepalik va Ohangaronda topilgan bir yangi manba. Bu bizning ildizlarimizga yangi bir dalillar, faktlar qo'shyaptimi? Qanaqadir yangilik bormi? Bizning ildizlarimizni sal uzoqroqqa olib boradimi yoki bu yaqin o'tmishdagi topilmalarmi? Aniqlik kiritishimiz kerak-da, manzilgoh bilan yodgorlik. Ya'ni manzilgoh bu ibtidoiy jamoat tuzumi davridagi manzillar. Ochiq tur dedik, g'or tur dedik. Bu hozir ustozimiz Ahmadali Asqarov qazayotgan joy yoki shu Ohangarondagi olib borayotgan tadqiqotlardagi qabr qo'rg'onlari bular manzilgoh emas, endi qishloqlar. Qishloq makonlari, qishloq turar joylari. Qishloq turar joylar desak to'g'ri bo'ladi. Odam inson bo'lib haqiqatdan keyingi paytlarda shakllangandan keyingi so'nggi yillarda arxeolog tadqiqotlar mustaqillik yillarida to'xtab qolgan edi. Arxeologik tadqiqotlar keyingi 5 yillik sezilarli darajada tarixni o'rganishga bo'lgan ehtiyoj oshdi. Sezilarli o'zgardi. Ungacha bo'lgan oraliqda ko'plab tadqiqotchilarni yo'qotdi O'zbekiston. Yosh arxeologlar chiqmadi. Mana biz bilan yosh avlod bilan katta avlod o'rtasida katta uzilish bor. O'rtada sanoqli odamlar chiqqan. Bu nima shu tadqiqotlar yo'qligidan sabab bo'lganki, shuning uchun ham tadqiqot yo'q bo'lgani uchun yangi yodgorliklarni tadqiq qilish yoki bo'lmasa izlab topish ishlari to'xtab qolgan edi. Keyingi paytlarda mana boshlandi, arxeologiya milliy markazi tashkil qilindi. Butun yoshlar jalb qilinyapti ularga, ishlaydigan, chopib, yelib yuguradigan. Endi bu vazifalar mana shu yangi yodgorliklarni topish, izlash, davrini aniqlantirish, eskilarini ham qayta ko'rib chiqish masalalari ko'ndalang turibdi. Shu paytgacha qilingan ishlardan tashqari yangi yodgorliklar topilyapti. Mana birgina Toshkentda o'zida keyingi 2015-2018 yillarda 47 ta yangi yodgorlik topildi. 47 ta. Oldin ro'yxatga qilingan 60-70 yillarda karta qilib chiqilgan. Butun boshqa joylarniki ham qilingan. Shu har yili tadqiqot paytida yangi-yangi yodgorliklar, yangi-yangi o'sha ilmiy yutuqlarga erishilyapti. Yoki bo'lmasa mana oyoq og'itmay degan yodgorlik.
Rustam aka. Şu yaşlar, mana Azimjon Toqoya toshlar bo'yicha o'sha tomonda olib boryapti. Keyin Matbabayev o'rtog'imiz oyoq og'itmada qalishma olib borib, Niyalayev davrini yangi makonlarni aniqlab, qanday tosh qurollar ishlatgan, xo'jaligi qanday bo'lgan yangiliklarni fanga olib kiryapti. Ahmadal Asqarov ustozimiz tomonidan olib borilgan tadqiqot ham bu fanda bir yangilik. O'sha joyda antik davrlardan shakllangan dastlabki ibodatxonalarning o'rni aniqlangan. Olovga, quyoshga sig'inadigan ibodatxonalar, olovlarni yoqib o'choqlar topildi. Bu ham fanimizni bir yangi yutuqlari desak bo'ladi. Shunday bir vaziyat bo'ldiki, biz tariximizdan ma'lum bir darajada uzilib qo'yildik. Bizga mumkin bo'lgan darajada, mumkin bo'lgan chegarada yorita oldik. O'sha balki Teshiktosh, Selong'ur, o'sha Obrahmat manzilgohlari haqidagi yangiliklar ham. O'zimizning hududda bo'lgan evolyutsion o'zgarishlarni faqat shu chegarada o'rganish mumkin emas. Butun dunyo bilan bog'lab o'rganamiz dedik. Chet ellardagi manbalarni ham o'rganib kelib bugün bu yerde yok. Biz eshitmagan manbalar haqida so'zlayotgan olimlarimiz ham bor. Arxeologiyada ham. Bizga ma'lum bo'lmagan, lekin bugun ochsa bo'ladigan balki haqiqatlar bordir, Rustam aka. Afsus. Bizi juda ko'p. Eng qimmatbaho, noyob buyumlarimiz kolonializm davrida chet elga chiqib ketgan. Arxeolog sifatida yana bir tarafini men yoritishim kerak, ahamiyatini. Arxeologik meros. Har bir tepa, har bir qo'rg'on borki, uning ichida nihoyatda noyob, ajoyib axborot yotibdi. Bu bunday deganda, ota-bobolar, aziz avliyolar, ajdodlarimizni ruhi arvohidan qolgan narsa. Har bitta joyda bir sopol topdingizmi, tosh topdingizmi, bir buyum chiqdimi, tanga ko'zimizga surkab, muzeyga topshirishimiz kerak. Taraqqiyotni to'xtatib bo'lmaydi. Aholi nufuzi ko'payib boryapti, texnika kuchayib boryapti, o'zlashtirish to'xtatib bo'lmayapti. Juda ko'p yodgorlik nobud bo'lib ketyapti. Bilasizmi? Ana shu uchun mana iltimosim butun aholidan O'zbekiston fuqarosi borki, o'zini yurti, o'zini vatani, o'zida qolgan tepalar, aytdagi aziz avliyomi, qadamjomi, boshqami, hammasi tarix manbasi. Hammamizning vazifamiz mana shularni asrash, buzmasdan saqlash targ'ibot qilish va u yerda agarda buzilib qolgan bo'lsa, buyumlarni muzeyga topshirish kerak. Mutaxassislarga xabar berish kerak. Ana shu muammoga hammamiz, butun xalq qatnashmasa, arxeologiya yo'qolib boradi. Akademiyada, arxeologiya markazlarida, jumladan bizni kafedramizda mana shu eng asosiy Afrosiyobga o'xshagan yer qo'rg'on, qadimiy Buxoro va boshqa joylardagi arxeologik manbalarni muzeyga aylantirish, uning ustini yopish turistik infrastrukturani hosil qilib, chet eldan mehmonlarni olib kelish, obyektlarni ko'paytirish sohasida siyosat boshlangan bizda ham. Shu yildan boshlab mana shu narsa moliyalashtirilyapti. Madaniyat vazirligi bilan uzviy holda shu narsani programmasini ishlab boryapmiz va ishonamanki, tez yillarda mana shu narsani munosib darajada saqlab, targ'ibotini yo'lga qo'yamiz arxeologiya sohasini. Xohlasa. Yana Xorazm tarixi bo'yicha eng katta yodgorliklardan biri bu Qoraqalpog'iston hududi Beruniy tumanida joylashgan Oqchaxon qala yodgorligi hisoblanadi. Bu 46 gektar hududni egallagan bo'lsa ham, bu yodgorlikning eng noyob tomoni miloddan avvalgi 4-asr, demak 2400 yil burun bu yerda Xorazm shohlarining portretlari devorga chizilgan. Rangli rang tasvir devoriy surat bilan chizilgan. Va o'z navbatida qiziqarli tomoni ham bu ibodatxonaning qorong'u bir 2 metr uzunlikdagi devorga chizilib ketgan. Agar shu rasmlar qayta tiklanadigan bo'lsa, xorazmliklarning eng oldingi tarixidagi xorazm shohlar bilan tanish imkoniyatiga ega bo'lardik. Lekin afsuski, u shu asrimizning boshlarida kimlardir tomonidan devor qalinlikda shu 1 santimetr qalinlikda sidirib tashab, uyum buyum bo'lib yotibdi. Hozir shuni arxeologlar qayta tiklayapti. Lekin saqlanib qolganlari ham bor. Endi bu nihoyatda haqiqatdan ham jahon miqyosida nihoyatda katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Bu bo'yicha xalqaro konferensiya ham tashkil etildi. Endi keyingi davrda hozir fransuz olimlar bilan birgalikda
Xorazmlik hamda Qoraqalpog'iston olimlari bu Oqchaxon qalada ishlayapti. O'z navbatda bu yerda tabiat tasviri, qushlarning tasviri ham borligi aniqlanyapti. Endi bu oldin bizlar qadimgi Xorazmning asosiy poytaxti Tuproq qalani bilardik, lekin bu Tuproq qaladan oldin qurilgan va o'z navbatida ichki tashqi qala bo'lib, unda ibodatxona bor. Ibodatxonaning kirish qismida esa o'sha devoriy rang tasvirlar bilan chizilgan. Bu devoriy rang tasvirlar Markaziy Osiyo bo'yicha eng birinchi shu qadimgi Xorazm hududiga oid deb endi bemalol xulosa bera olamiz. Endi bu yerda yana bir o'sha tasvirlarda saqlanib qolganlardan bittasida o'sha Xorazm shohning boshida humo qushi tasvirlangan. Bu ham nihoyatda shu bizlarning ajdodlarimiz azaldan humo qushiga e'tiqod qilganini, uning baxt ramzi ekanligini yoki hukmronlik belgisi ekanligini bildiradigan nimalardan biri. Lekin munozarali tomoni ham bor. Munozaralar tomoni ularning sochlari jamalak qilinganda bu yerga kaltakesak qo'yilgan. Nima sababdan? Bu ham masalan haqiqatdan ham tarixda qiziqarli voqealar ko'p, javobini topish undan ham bir murakkabroq hisoblanadi. Va bu yilda albatta tadqiqotlar olib borilayotgan bo'lsa kerak. Mana shunaqa yangi bir chiroyli notada deymizmi, yaxshi bir xabar bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlasak degan edim. Lekin an'anaga ko'ra ko'rsatuvimizdan chiqqan so'nggi xulosalar bizni qiziqtiradi. Rustam aka, bugünkü mavzu yüzasidan xulosa. Xulosa qilib aytganimizda o'z hamma joyda ma'lum bu narsa, O'zbekiston hududi Markaziy Osiyoni qadimiy merosini xazinasi desak bo'ladi. Chunki mana bu Sovet davrida hududlar shunday chegaralanganki, Qo'qon, Buxoro, Xorazm hududlarını, dashti biyobonlarini kesip, resurs zonalarını kesip, sen başka respublika, Türkmen, Kazak kılıp ajratilgan. Suni ravishda. Suni ravishda. Qadimiy madaniy markazlar O'zbekistonga kirib qolgan. Bilasizmi? Aslida mana shu madaniy merosga Türkmenni ham, Qozoqni ham, Tojikni ham aloqasi yo'q emas. Chunki qadimda biznikilar millat ajratmagan. Quda anda bo'lib birgalikda yashab kelgan bir umr. Shu davr yaqinlashyapti hozir. Lekin fakt shuki bizning hududda asosiy madaniy meros kirib qolgan. Bu faqat o'zbekniki, tojikniki emas. Bu jahon ahamiyatiga ega bo'lgan meros bu. Shuning uchun UNESCO'ni ham, boshqa xalqaro idoralarni ham, tashkilotlarni ham ahamiyat e'tibori katta bizga. Befarq emas. Ana shuning uchun bizning vazifamiz mana shu merosga munosib darajada xizmat qilib, asrab, targ'ibot qilishimiz shart. Haqiqatan ham Domla to'g'ri aytdi. Bu buyuk meros hammamizniki, butun shu Markaziy Osiyoda yashagan xalqlarniki va buni har birimiz asrashimiz, qadriga yetishimiz zarur. Va o'z navbatda tarixdan ya'ni xulosa chiqarib, bugungi kunga tatbiq etib, kelajakka yetkaza olishimiz kerak. Yosh arxeologlarimiz oldilarida turgan vazifalarni, mas'uliyatni chuqur anglagan holda ko'rsatuvimiz uchun bugungi xulosalarni bersangiz. Agar xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana yuqoridagi gaplar gapirildi. Markaziy Osiyo insoniyatning eng qadimgi beshiklaridan biri sanalar ekan. Bu manzilgohlar, demak, eng qadimdan paydo bo'lgan, bugungi kungacha taraqqiy etib kelgan va taraqqiy etyapti. Buni tadqiq qilish yoshlarimizning vazifamiz, tadqiq qilib xalqimizga yetkazish vazifamiz deb bilaman. Buni yetkazishda O'zbekiston tarix kanalining ochilishi ayni muddao bo'ldi deb o'ylayman. Oldimizga qo'yiladigan asosiy maqsad nima? Endi nimagaki mana shu ustozlarimizni ishlarini davom ettirib, yangi-yangi obyektlarni tadqiq qilish va yangi-yangi tadqiqot ishlarini olib borish asosiy maqsadimiz deb bilamiz. Men shuni aytmoqchimanki, mana shu bizning ota-bobomiz qoldirgan madaniy merosni biz keyingi avlodlarga ham qoldirish uchun xizmat qilishimiz kerak. Va shu O'zbekiston tarix kanalini ochilishi ham xuddi mana shu masalani ichimizda saqlab yurgan masalani ko'tarishga yordam berdinglar. Sizlarga shu uchun men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu masalalarni keyingi dasturlarda ham ko'tarsak. Albatta. Bugun biz iftido ko'rsatuv orqali yana bir ildizlarimizni, ya'ni ajdodlarimiz yashab o'tgan Markaziy Osiyodagi manzilgohlarda bo'ldik. Maqsadimiz bitta. Ildizlarga qaytish, o'zligimizni anglash. Bu O'zbekiston tarixi telekanalida ibtido ko'rsatuv edi. Maqsad bitta, ildizlarga qaytish. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.
Altyazı M.K.